Umar ibn Xattob roziyallohu anhu hamma sahobalar maxfiy suratda hijrat qilishganida ham oshkora hijrat qilgan. Kechqurunda bitta-bitta ikkita-ikkita olib chiqib ketishadi. Umar ibn Xattob kunduzi yop-yorug'da Ka'batullohni 7 marta aylanib tavof qildi. Quraysh to'planib turgan joyga borib turib, shahatil vujuh, ko'zlaring ko'r bo'lsin dedi. Kiming dedi. Onasini yig'latib qo'yishlikni xohlasa, ayolini tul qoldirishini xohlasa, bolalarini yetim qilishni xohlasa, falon vodiga borib tursin, men hijrat qilib chiqib ketyapman o'sha yoqqa dedi. Bironta odam chiqqani yo'q. Bironta odam. Ha, endi Umar ibn Xattob o'zi tabiatan polvon odam bo'lgan. Ha, unaqa bo'lgandan keyin cho'chitdi deysiz. Shuning uchun siz ham bolangizga bir qandaydir jismoniy bir mashg'ulot bilan shug'ullanishga yo'l ochib bering, sport bilan shug'ullansin. Seni bola necha turni tortinadi 15 ga kirgan bola? Ha? Bir qopni ko'tarib necha qadam yura oladi? Ana o'g'il bola, o'g'il bolalar mana shunda musobaqa qilmaylikmi?